Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, chorva baraka kanali obunachilari. Mana bugun biz sizlarga sotiladigan ko'chat novvoschani narxini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Agar videomiz yoqsa bitta like, yoqmasa dislike, kanalimizni yangilar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Biz ham mehnatimizni hisobga olgan holda aziz obunachilar, aka-ukalar, shu bittadan like ni bosib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yinglar, iltimos. Keyingi videolarda xudo xolasa yana dehqon aka-ukalarimizdan bozorlardan o'sha yaxshi mollar narxlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Sotilayotganini ham, keyin sotilgan baraka bo'lgan holatini ham ko'rsatib qo'yishga harakat qilamiz. Qani endi novvoschamizga qaytsak, yoshi 1 yasharga borgan deb aytildi. Oq tumshuq, yebich, shu udar deydi. Xudo xolasa zo'r yebichlari. Bo'yi hozir metrda olib kelsa o'lchaymiz, metrda olib kel deb aytdim. Metrda olib kelsa hozir o'lchaymiz. 1 yoshga borgan deb aytdik. Mana shoqlarni ham ko'rib qo'yishingiz mumkin. Rasa bo'ladigan novvos, xudo xolasa shu qishgacha, yangi yilgacha yetarab turib, yemga tashilgan holati bor. Nimagaki yoshi yetib keldi, uje yoshiga. Yana nima? Manzilni aytib qo'ydik. Andijon viloyati, Bo'z rayoni, Eski Bo'ston tumanidagi Bo'zliklar ham bor ekan. Kecha bitta ikkitasi kommentariyaga yozdi, qaysi qishlog'ida deb. Yangi qishloq, Navoiy, Eski Navoiy, yangi qishloq, Vijdanov ham deydi shu yerda. Telefon nomerlarimiz 156 13 94lik. Narxiga kelsak 6 million 100 ming so'm kami bor. Kami ko'p emas, ozroq xudo xolasa. Orqa holatlari ham unaqa yomon emas. Orqasini ham ko'rishingiz mumkin. Juda zo'r ham emas, yomon ham emas. O'rta holat. Xullas puliga yarasha molimiz. Metr topdinglarmi? Hozir metrni olib kelib, bo'yini ham xullas bo'yi 1.10, 1.12, xullas 1.8 bilan 1.12 ning orasida. 2-3 sm plus minus bo'lganda hozir metrni yalab, bo'yini ham ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Azobnachilar, shu holatda hozir bo'ylarni o'lchab qo'yamiz. Tak. Yerga tegib, tegmayin orqa yog'i pastga tushib qoldi, shuni ham hisobga olasizlar. Yerga tegib tegmay bo'lyapti. Tek. Ko'rmayaptimi? Bu tarafdan elchi. Orqa yog'i pastda. Bas biru o'n ekanda. Chiq to'g'riga chiqqan. Ha mana bo'ldi, endi bo'ldi. Yerga tegdi. 1.10 ekan o'rtacha. Kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilishinglar mumkin.